5 litre süt olsa bo'ladimi? Bo'ladi. Şunu 6 litre kısa bo'ladimi? Bo'ladi. 8 kısa bo'ladimi? Yo'q, 8 kısa bo'lmaydi. Su qo'shilgani uchun bilinadi dedi. Çünkü o'zi to'rdan ko'p bermaydi, lekin u yog'iga hali u yog'dan urib, su sutga suv qo'shib, yo'q chala qilib tashagandan keyin o'sha yog' bilinib qoladi su sut qo'shilgani. Anaqa bo'lib qoladi, ta'mi ham yo'qoladi degandek narxi tushiravergan sari insonlar majbur bo'lyapti sifatni tushirishga. Hamma narxi tushirish strategiyasiga chiqqan paytda mana shularni oshirish hisobda boyagi choyga o'xshab. Ko'chada choy 500 so'mlik choy edi. İçinde şu bitti paketçeli, etiyle kaysa da çaydı. Lakin bu tege 500 sümlik, şuna sık su geçiyor kendi koçada, hot dog atken de çay, narkı bilmem 500 sümlük, 1000 sümlük. 1000 sümlük değil, gen bir test eken çayge, restoranga borsanız 10.000 şot versem, vicdanımın var mı demeyim biz? Şot de, çünkü bu tege muhtı narkı, koçada içken Coca-Cola'nı 100 sümlük alsak, restoranda çünkü 300 sümlük şot verse, koganı koşumça kıymat uçun, talaşmayımız, holat o'zgarmasida munosabat o'zgarishi uchun biz o'zi nabaro tushirishga emas, ko'tarishga ishlasak, diversifikatsiya bu o'zini oqlaydi, chunki mana mana shu yerda biz e'tibor qilsanglar 400 mingmi, 600 mingmi, 1 millionmi ko'taradimi? Nimaga pul to'lab kelyapsizlar deymizda ko'p mehmonlarimizga. Yo'ki, ko'taradi dedi. Bo'lmadi deganda yaxshi do'stlar, yangi muhit, yangi atmosfera yo boshqa deb odamlar mana bu yoqqa tadbir boshlamayotganda, coffee break'da boshqada chiqqanda aytadi. İ mana bize bu kafede borganda yeterdik. Lazzat qan 20.000 25.000 dollar skolkoga sarfladı. Hikmet akam sarfladı. Murat Xon tam 80.000 mi 100.000 mi skolkoga bir yillik kili programmaga sarfladı. Okey. Skolkoga kelib maqtasa bunday qaragan odam nimaga 20.000 sarfladingiz? Ko'taradimi degan savolga berdi. Okey. O'zi shunaqa kalibr odamlar borki, Qo'rg'ondagi eng boyman deb Lasettida yurgan bo'lsang, Toshkentda studenti ham bor Lasettida deydi-yu. Sanja o'zingga riyo nima qilma, nima deydi? Riyoga berilma. Anutga borsang, shpagating mamda bo'lsa, mamda qochilib kelasan. Bitta shu uchun ham borishiga arziydi desa, mana. Pyat prichin pokupat iPhone degandek, mana bu yoqqa borishi bu asosiy prichinasidan tashqari, mana bu prichinasi uchun ham o'zini ko'tarma, mana bu yoqqa 1200 ga to'lashim deydi. Sizga iPhone ko'tarsa, kimgadir RTL ham ko'tarmaydi. Okey, artık mince kımat tutturadı. 50 milli telefondan boğuradı menge deydi. Hadi canın sahibisi iPhone, bu iPhone'da canın. Balam ne çekirdi, indi balası haber attı. Her yıl tuğluyum. Kolat özgürmeyin, münasebet özgürmeyin. Üçüncü, gap kımat demez. Bize koşumça kıymatlı nümadan kısabıdan versek, narkımız ki bu, ben bunu 100 sum vermeyken, bunu 200 sum razı beri attı. Oşan uchun nima menga dehqonchilik? Bir marta qurganman, bir marta o'sha televizorni olib berganman, bir marta boshqa ber. Sizlar kelgan paytda kesak, rahmat, kelmasak behijod. Menga jelatinli imkon borsa 50 ta odam kelsam, 200 ta odam kelsam, o'sha joy, o'sha arenda fiks kostlarim o'zgarmaydi. Oshuncha biz aytamiz, upushinligidan nima qilib ko'paytirishimiz kerak. Oshan uchun narx siyosati uchun nima qilib narximni oshirishim muhimroq, chem narxi tushirib boyagi suv qilgandan ko'ra. Men esimda daftarchilar millionta bizada obloshka zakaz qiladi bosmaxonamizga. Ofis market poligrafiya yo'nalishiga. Oka deydi. Qog'ozni dalshi nekuda uji kichraytirdik razmerini. Optimizatsiya qildik. Dalshi nekuda eng yupqasiga o'tdik. Hali tualetning bumagidan farq qolmadi. Viloyatga eng arzoni bo'lsin deydi. Obloshkasini ham, varog'ini ham, betini ham, razmerini ham, bichimini ham, hali kroylarini ham qildik. Aqsam bo'lmaydi, 1 millionta chiqaram, 1 millionidan 1 sumdan qoladi, u ham realizatsiya. Xolaydi, tog'aydi dedi. Keyin o'tirdim-da. Maqsad daftardan pul ishlashmi? Ha. Keling, bunda rennikka olib keling, men audit qilaman dedim. Daftarchi ko'payib ketdi uning ustiga dedi. Hamma million tilib daftar chiqarsa bo'lar ekan deb, foyda qilmasa ham daftar chiqaryapti. Sekin bozordagi necha xil daftar bo'lsa olib keling desam, eng arzon daftar. Yo'q dedi. Вообще daftar degani nima daftarlar bor? Sizga farqi yo'qmi shu daftarni, obshi daftarni boshqa daftarmi? Bu daftarni 100 so'mdan sotib 1 so'mdan ishlayapsam, mana bu daftarni 200 so'mdan sotib 20 so'mdan ishlayapsam. Shu yerda uji darshinikida tushgan narsaga tushurmaginda teparoq qilgan, qimmatroq obloshkani qilgan. Rossiyskiy daftarlar 300 so'm ekan, rossiyskiyga analogiga bo'lgan, mana bu nechta bo'sh ekan. 1 milliontadan 1 million ishlagandan ko'ra 100 mingtadan 1 million ishlasa bo'ladiganimni ko'rdim. Ey, to'g'ri aytasiz, mana bular deydi. 100 ta odam boshqargandan ko'ra 50 ta odam boshqarar ekanman, 100 ta dealerdan ko'ra mana qilar ekanman deb
No, boy getken de 1 milyon tane 800 bin geçik uçurdu. Ben bu 800 bin geçik ergen 100 milyon kımmat segmentten kılıyordu. E okey dedi. Hakikaten ham kımmat. Hala kopar bakıl etken de arzon mahsulattan boy bugünden göre kımmat adamla canı hesap olsun. Olam gedim. Menge arzonmas sıfatlı yaxshi narsa ver pulimni ol dedi yo. Biz agar narx bizga muhim bo'lsa iPhone emas, eng arzon tuflini qidirardik, eng arzon tapichkani qidirardik, eng arzon kim kerak. Pulimga nisbatan eng yaxshisini olgim keladi. Faqat mani pulim 100 so'm bo'lsa, kimnidir pulim 100 so'm, kimnidir puli 50 so'm. Shu men 50 so'mlik klientga ishlaymanmi? Men 100 so'mlik klientda ishlaymanmi? 10 so'mlik klientda o'sha konkurensiya ko'payib ketdimi? 20 so'mlik klientlar bordir. Arzon pirajki yemasa ham serg uch somsa yemoqchi bo'lgan odamlar bor-ku, okay, o'sha ketadigan mehnatim yaxshi sifatli somsa uyiga, to'g'risiga, okkasiga, onasiga nima qiladigan segmentga pozitsionirovat qilaman deyish, bu ham nima?